Bachadondan tashqari homiladorlik sabablari, alomatlari, davolash xavflari. Bachadondan tashqari homiladorlik asoratlaridan biri bo'lib, unda urug'langan tuxum hujayraning implantatsiyasi bachadon boshlig'idan tashqarida sodir bo'ladi. Kamdan-kam kuzatiladigan istisno holatlardan tashqari ektopik homiladorlikda homila hayotga layoqatli bo'lmaydi. Patologiya esa ko'pincha ichki qon ketish tufayli onaning sog'ligi uchun xavfli sanaladi. Normal homiladorlikda tuxum hujayraning urug'lantirilishi bachadon naylarida sodir bo'ladi va u yerdan zigota homilalik tuxumi rivojlanishi uchun makon yetarlicha bo'lgan bachadon bo'shlig'iga yetib boradi. Bachadondan tashqari homiladorlikda zigota bachadon bo'shlig'iga yetib bormaydi va nayning o'ziga yo'q yoki naydan teskari tomonga itarib chiqarilib, tuxumdonga yoki uning atrofidagi qorin bo'shlig'iga birikadi. Bachadondan tashqarida embrionning rivojlanishi uchun normal sharoitlar mavjud emasligi sababli xorion kipriklari azot to'qimasiga o'sib kirib, unga zarar yetkazadi va qorin bo'shlig'ida qon ketishiga olib keladi. Ektopik homiladorlikning joylashuviga qarab, naylardagi, tuxumdondagi, qorin bo'shlig'idagi va bachadonning rudimentar shoxidagi homiladorlik farqlanadi. Bundan tashqari, geterotropik homiladorlik ham ajratilib, unda ikkita homilalik tuxumi bo'ladi. Ularning biri bachadonda, ikkinchisi esa uning tashqarisida yotadi. Xavf omillari. Ektopik homiladorlikning 30-50%ida patologiya sabablari noma'lumcha qoladi. Xavf omillariga quyidagilar kiradi. Qorin bo'shlig'ida jarrohlik aralashuvlar o'tkazilganligi, kontratsepsiya, gormonal yetishmovchilik yoki gormonal buzilishlar, yallig'lanish kasalliklari va ayol jinsiy a'zolarining infeksiyalari. Bachadon naylarida transport funksiyasining buzilishi. Bachadon va uning o'simtalari. Jinsiy a'zolar rivojlanishidagi anomaliyalar. Bachadondan tashqari homiladorlik alomatlari. Juda erta bosqichlarda ektopik homiladorlik normal homiladorlikdan farq qilmaydi va ko'ngil aynishi, uyquchanlik, ishtahaning oshishi, sut bezlarining kattalashishi va og'rishi bilan kechadi. Nuxush alomatlar odatda oxirgi hayz davridan boshlab 3-8 hafta o'tgach paydo bo'ladi. Bunga quyidagilar kiradi. Og'riq. U simillovchi, to'lg'oq simon yoki kesuvchi tabiatli bo'lishi mumkin. Og'riq qorinning pastki qismida bir tomonda seziladi. Qorin bo'shlig'iga qon quyilganda esa orqa chiqaruv teshigi, epigastral mintaqa va yelkalarga tarqalishi mumkin. Peshob chiqarish va defekatsiya jarayoni ham og'riqli bo'lishi mumkin. Qon ketishi. Ektopik homiladorlik paytida qon tomirlarining shikastlanishi natijasida qon odatda qorin bo'shlig'iga quyilsa ham, ko'pincha progesteron darajasining pasayishi tufayli bachadondan qon ketishi ham kuzatiladi. Bu holat hayz ko'rishga o'xshashi mumkin, ammo ko'p hollarda ajralmalar miqdorlari oz bo'lib, uzoqroq davom etishi bilan ajralib turadi. Bachadondan ko'p miqdorda qon ketishi juda kam uchraydi. Shok. Ko'p hajmda qon yo'qotishda xushni yo'qotish, teri rangining oqarishi, qon bosimining pasayishi va tez-tez zaif puls kuzatilishi mumkin. Homilalik tuxumini bachadon tashqarisida ultratovush yordamida aniqlash juda kam uchraydi. Aksariyat hollarda tashxislash bachadonda homilalik tuxumi yo'qligi, bachadon ortida erkin suyuqlik borligi va bir tomondagi ortiqlar sohasida geterogen hajmli shakllanma mavjudligi kabi belgilarga asoslanadi. Davolash xirurgik. Ichki qon ketish belgilari bo'lgan barcha favqulodda vaziyatlarda jarrohlik aralashuviga murojaat qilinadi. Aksariyat hollarda laparoskopik operatsiya o'tkaziladi. Bunda faqat homilalik tuxumi yoki yorilish qayd qilinganda bachadon naylari olib tashlanadi. Kimyoterapiya. Metotreksat bilan davolash homiladorlikning dastlabki davrida samarali bo'ladi. Bunda preparat homilalik tuxumining rivojlanishini to'xtatadi va so'riltirib yuboradi. Bachadondan tashqari homiladorlik keyinchalik bepushtlik yoki takroriy ektopik homiladorlikka olib kelishi mumkin.
Normal homiladorlik va tug'ruq ehtimoli taxminan 50%, takroriy ektopik homiladorlik ehtimoli taxminan 20%, bepushtlik ehtimoli taxminan 30% ni tashkil etadi. Operatsiyadan keyingi davrning yanada yengilroq kechishi, bachadon naylarining holati yaxshilanishi uchun medikamentoz terapiya, fizioterapevtik muolajalar yordam beradi. Ba'zi hollarda ayolga psixolog yoki psixoterapevt yordami kerak bo'lishi mumkin. Hatto tubektomiya amalga oshirilgan bo'lsa ham, qarama-qarshi tomondagi naylar terapiyaga muhtoj bo'ladi. Ayniqsa, agar qorinda kuchli qon ketish kuzatilgan bo'lsa. Ektopik homiladorlikdan so'ng kontratsepsiya masalasiga juda diqqatli bo'lish kerak. Jarrohlikdan keyin kamida 6 oy davomida homilador bo'lish tavsiya etilmaydi. Ushbu choralarning barchasi urug'lantirishning muvaffaqiyatli o'tishi va homilaning dunyoga sog'lom kelishiga yordam beradi.